Assalomu alaykum. Meni ismim Abdusattor. 9 yildan beri 3D Max dasturida 3D modellar yasab, ularni dunyo bo'ylab har xil saytlarda sotish bilan shug'ullanaman. Va hozirda MDH davlatlari ichidagi eng ko'p 3D modeliga ega bo'lgan akkauntlar egasiman. Bu kasb haqida sizlarga ma'lumot berishimdan oldin 3D modeling o'zi nimaligi haqida sizlarga ozgina tushuncha berib o'tmoqchiman. 3D modeli bu kompyuterda yasalgan uch o'lchamli obyekt. Masalan, oddiy rasmga faqat bir tomondan qaraydigan bo'lsak, 3D modelni biz xuddi qo'limizda ushlab turgandek uni aylantirib, ichlariga kirib, hattoki buni 3D printerda ishlab chiqarsa ham bo'ladi. Tasavvur qiling, siz yangi uy qurmoqchisiz yoki nimadir ishlab chiqarmoqchisiz. Uni tayyor bo'lishdan oldin ko'rmoqchi bo'lsangiz, sizga uni 3D modeli kerak bo'ladi. Men bu sohaga tayyor mutaxassis bo'lib kelmaganman. Men o'zi tibbiyot kollejini tugatib, lekin u sohada ketmadim. Lekin grafik dizaynerlikka o'rganib, bitta zavodga 800 ming so'm oylikka ishga kirganman. Lekin oylik kamlik qilganlik sababli men to'ylarda syomka qilib, montaj qilish kasbini ham o'sha kasbimning oldiga qo'shganman. Juda ham ko'pchilik yoshlar juda ham kam oylik berar ekan deb undan ko'ra ishlamasdan o'tiradi. Lekin menda tushuncha boshqacha bo'lgan. Umuman pul topmagandan ko'ra ozgina bo'lsa ham pul topishni afzal ko'rganman. Hattoki 50 ming so'mga to'y albomlarini qilib, 20 ming so'mni yo'l kiriga sarflab 30 ming so'm uchun 2 kun uxlamagan kunlarim ham bo'lgan va misqollab men pullarim yig'ib 1 yil davomida $650 pul yig'ib mana shu kompyuterni sotib olganman. Mana bu meni misqollab yiqqan pulimga kelgan notebook. Agar sizda kompyuter yoki notebook bo'lmaydigan bo'lsa, bugundan boshlab fikr va hayolingiz o'sha narsani olishda bo'lsin. Chunki notebook sizni hayotingizni keyingi bosqichga olib o'tishi mumkin. Hozirgi zamonda har qanaqa kasbga notebook kerak. Telefon qanchalik muhim bo'lsa, kompyuter shunchalik muhim. Xullas, kuchli kompyuter olganimdan keyin men Mansur Murodov degan inson bilan tanishdim. Ular orqali men 3D Max imkoniyatlarini ko'rib, unda o'zimni kelajagimni ko'rib, o'sha kuniyoq ishdan bo'shaganman. Bu ko'rib turganinglar 3D Max dasturining interfeysi. Men bu programmaga birinchi marta kirganimda, "Ey Xudo, nima ish qilib qo'ydim? Endi buni qanaqasiga o'rganaman? Buncha ko'p buni narsasi" deb qo'rqib ketganman. Lekin 1-2 haftadan keyin qo'limdan ish kelishni boshlagandan keyin bu programma menga yoqishni boshlagan. 3D Max dasturini o'rganib, birinchi topgan pulim mana shu loyihaning orqasidan bo'lgan. Bu Sergeli atrofida qurilgan 9 etajli dom. Men buni o'zim noldan yasaganman. Xullas, o'sha vaqtlari uylarning tashqi va ichki ko'rinishlarini yasab, oyiga $100-200 pul topardim. Lekin o'sha vaqtlar yoshman, har xil loyihalar qilib yurardim. O'shanda men maslahatim.uz degan saytni yasab, uni 30%ni $3000 ga sotganman. Ya'ni men o'sha $3000 evaziga men loyihani ko'tarishim kerak bo'lgan. Lekin noto'g'ri qarorlarim sababli u ish bermagan va men yo'q joydan $3000 qarzga kirib qolganman. Endi tasavvur qiling, oyiga $100-200 topadigan bolani $3000 qarzi bor. O'sha vaqtlari men dizaynlar qilardim. Bitta klient uyiga borganimda, u klient Stalnoy Malibu 1 da kelgan. O'shanda men Malibuni to'g'risida turib, ovozimni chiqarib, umrimning oxirigacha ham bunaqa mashina mina olmasam kerak deb o'ylaganman. Aytganman o'sha gapni. Chunki tasavvur qiling, sizda ham $3000 qarzingiz bor, ham oyiga $100-200 topasiz. Mana bu $15000 mashina siz uchun orzu. Men depressiyadan siqilib qolganman. O'shanda Mansur aka Murodov ustozim menga 3dd.ru degan sayt bor. Men o'sha saytda 3D modeli yasab, bir oyda $80 pul topganman degan. Men o'sha gapni eshitib, o'sha kuni uxlay olmaganman. Ya'ni u qanaqa platforma bo'lgan? Siz 3D Max dasturida 3D modellarni yasab, uni tayyor platformaga yuklaysiz. U yoqda minglab dizaynerlar bor dunyo bo'yicha. Siz yasagan modellaringizni ular $2 dan $7 gacha sotib oladi. Va siz yasaysiz, yuklaysiz va ular sotib oladi. Va bu pul topish uchun meni miyam portlagan. Chunki men bunaqa biznes model borligini bilmaganman va o'sha kuni uxlay olmaganman. Va ertasi kuni men 3D modeling kasbini o'rganishga qat'iy bel bog'lab, 2 haftada men 3D modeling kasbini o'rnimdan turmasdan o'rganganman. Va men o'zimni birinchi modelimni yasab, uni o'sha platformaga yuklaganman. Bu ko'rib turganlar meni ilk yasagan 3D modellarim. Men birinchi bo'lib turib, mana bu tumbani yasaganman. Men buni darslikdan ko'rib yasab, uni platformaga yuklaganman. Mana 21-dekabr 2015-yil yasagan ekanman. Bundan keyin bu model bir necha kun davomida sotilmaganligi uchun meni kayfiyatim tushib, model yuklashni to'xtatib qo'yganman. Lekin baribir ham Abdusattor, sen model doimiy yuklashing kerak deb ikkinchi model yuklaganman. Bu salkam 4 oydan keyin yuklagan ekanman. Keyingisi bo'lsa 1 haftadan keyin yuklangan. Bu meni 3-chi yasagan 3 ta modelim. Hammasi mana shu 3-chi modeldan keyin boshlangan.
Ertalab uyg'onsam 3-chi yasagan modelim 2 marta, 2-chi yasagan modelim bo'lsa 1 marta sotilgan. U pul taxminan 50 ming so'mdan sal ko'proq pul edi. Men u pulni ko'rib xursandchiligimdan rosa ko'p yig'laganman. Chunki esingizda bo'lsa, tepada aytdim-ku, men 50 ming so'm pul uchun 2 kun uxlamaganman. Bu yoqda bo'lsa, uxlab turib o'sha pulni topdim va uxlab pul topish degan termin o'shanda chiqqan. Xullas, men o'sha kundan boshlab har kuni 2 tadan 3 tadan 3 ta modellarni yasab saytlarga yuklayverardim. Birinchi oy $50, keyin $200, keyin $300 qilib, taxminan 6 oyga yaqin muddatda men $3000 qarzimni uzganman. Qarzimni uzganimdan keyin meni daromadim $3000 ga chiqqan. Va o'sha $3000 ni 1 yil davomida yig'ib, men 1 yil ichida Malibu 2 mashinasini olganman. Va men boyagi gapim esingizadami? Men umrimda hech qachon Malibu o'sha birni olmasam kerak deganman. Va men hech qachon Malibu 1 mashinasiga o'tirib ham ko'rmaganman. Birato'la Malibu 2 olganman. Xullas, men har kuni har xil 3 ta modellarni yasab, ularni platformaga yuklab chiqardim. Mana bu yoqda men gilamlar yuklaganman, shkaflar yuklaganman. To'xtamasdan har kuni 5-6 talab modellarni yuklayverib, mana bu yoqda rasm teksturalarini 3 ta model qilib ham yuklaganman. Ya'ni model yuklashni men shunchaki to'xtatmaganman, ularni sonini oshirganman va sonini oshirganimni hisobiga men bu platformadagi eng ko'p 3 ta modelga ega profil egasi bo'lganman. Va mana menga keyin qora yulduz berishgan. Bu 100 ming martadan ko'p sotuv qilgan odamga beriladi. Bu platformada sanoqli odamlarda bor. Va lekin meni umumiy sotuvim 100 ming emas, 187.590 ta ekan. Bu chiroyli tarix, lekin bu chiroyli tarix orqasida faqat intizom yotadi. Ya'ni men har kuni model yasaganman. Model yasamagan kunimni o'zi bo'lmagan. Hattoki ertalab soat 3 dan turib model yasagan kunlarim bo'lgan. Ya'ni men ehtimollikni oshirganman. Chunki ba'zi modellar umuman sotilmasligi mumkin. Ba'zi modellar agar topga chiqib ketadigan bo'lsa, u minglab marotaba sotilishi mumkin. Xullas, kasb va men haqimda ma'lumotni bilib oldinglar. Endi men sizlarga modellar sotiladigan saytlar haqida to'liq ma'lumot beraman. Birinchisi, hozir sizlarga ko'rsatgan 3ta.ru platformasi. Hozir men sizlarga o'sha platforma haqida yanada chuqurroq ma'lumot beraman. 3 ta model yasashni o'rganib bo'lganinglardan keyin sizlarni tez daromadga olib kiradigan va tajribalarni oshirishga yordam beradigan platforma bu 3ddd.ru platformasi. Bu platformaga bir oyda 2 million 300 tashrif bo'ladi va buni Yevropadagi varianti ham bor. Bu yoqqa 1 million 400 odam kiradi va bu yoqdagi narx bu platformaga qaraganda 2 barobar yuqori. Ya'ni bu yoqqa model yuklasanglar, bu yoqqa avtomatik chiqadi, lekin narx 2 barobar ko'p. Ya'ni Yevropada sotilayotganligi uchun. Xo'p, nimaga men bu platformani masalan yaxshi ko'raman? Chunki siz model yuklashingiz bilan moderatorlar buni tekshiradi, xato kamchiligi bo'lsa aytadi, agar xatosi bo'lmasa chiqadi. Va yuklagan modellar sirazi mana bu yangi bo'lib chiqadi. Mana, yangi bo'lib chiqadi. Masalan, mana bu odam bir necha yillik tajribaga ega odam bo'lsa, mana buni yasagan odam masalan kecha model yuklagan bo'lishi mumkin. Ya'ni bu degani siz bugun model yuklasangiz, ya'ni bugun modelchi bo'lsangiz, menga o'xshagan bir necha yillik modelchilarga konkurent bo'lishingiz mumkin. Ya'ni sizdan model sotib oladigan odamlar sizga emas, sizni yasagan modelingizga qaraydi. Bu saytlarga 3 ta modellar yuklab qo'ysanglar, u yasagan 3 ta modellar yillar davomida yuzlab, balki minglab sotilishi mumkin. Hammasi talab va taklifga bog'liq. Endi raqamlarda gaplashamiz. Sizlarga mana bu 3 ta modellarimni sotuvi haqida ozgina ma'lumot beraman. Xo'p, mana bu gilamimiz 960 marta sotilgan ekan. Buni ichida $3 ham bor, $7 ham bor. Mana bu modelimiz 479 marta, mana bu lyustramiz 313 marta, mana bu yostig'imiz 286 marta sotilgan. Bu juda ham oddiy 3 ta model hisoblanadi. Buni faqat teksturasi o'zgaradi va mana bu kravatimiz 280 marta sotilgan. Bittasi mana shu 3 ta modelni o'g'irlab Xitoy saytiga sotuvga qo'yib, $5000 dan ko'p daromad topgandan keyin bilib qolib, uni sayt ma'muriyatiga aytib, uni keyin bloklattirganman. Xullas, mana shu modellarning hammasini interior dizaynerlar sotib oladi va o'zini loyihasida ishlatadi. Masalan, mana bu lyustrani qaranglar. Hop, bu topga chiqqan lyustra va galereyaga kiradigan bo'lsak, mana o'sha lyustrani sotib olgan odamlar o'zlarining loyihasida ishlatgan. Mana qaranglar. Interior dizaynerlarda sizlarning yasagan 3 ta modellarni ular sotib olib ishlatadi, keyin buni uyning egasiga ko'rsatadi. Mana hammasi ishlatgan. 3D Max'ni o'rgansanglar, to есть uyda turib pul ishlasanglar bo'ladi. Nega? Chunki platforma bor, platformaga 3D Max'ni qilgan ishingizni upload qilasiz, $2 qilib qo'yasiz, dunyoda uni покупка qilishni boshlaydi. Nega? Anaqani bilasizlar, bu sattorni. $3 narsani 1297 marta. Prosta ko'paytirsanglar, taxminan $4000 dan oshuv. Sarflagan vaqti
aytaylik, haligi vaqtga nisbatan $40 bo'lishi mumkin. $40 narsa nechta pul olib kelyapti? $4000 olib kelyapti. 3D Max'ni o'rganib olib, sertifitsirованный bo'lganingizdan keyin Abdusattor uxlab qopadi. Nega? Chunki $40 sarflab, uni onlaynga qo'yib qo'ygan. Eng qizig'i, bunga $3 sarfladimi? Chet eldan nima bular $3 narsani oladi? Chunki uni vaqti kamida $15 turadi. Chet ellik sarflayotgan vaqti $15 turadi. Bunga $3 narsaga sarflash uchun kamida $100 sarflab qo'yadi. Zararmi unga $100 narsani sarflab, который уже $3 dan bor. Buni hammasi bitta saytdagi imkoniyatlar. Hozir men sizlarga bundan boshqa saytlar bilan ham tanishtirib chiqaman. Bittasi Grid Catalog degan sayt, bu yoqda ham mebellarning 3 ta modellari sotiladi. Hop, keyingisi Sigimod degan sayt, bu yoqda ham xuddi shunaqa mebellarning 3 ta modellari sotiladi. Bu yoqda ham dizaynerlar juda ham aktiv. Asosan Yevropa bozorlarida sotishadi. Narxlar taxminan $3-5 atrofida. Hop, bu yoqda hozir men sizlarga sotuvni ko'rsataman. Mana bu yechib olingan pullar 213, 200, 230. Hop, keyingisi Xitoy sayti om.kn. Men bu yoqqa atigi 1000 ta dona model yuklaganman, chunki narxlar 20 sentdan sotiladi. Unaqa mehr bermaganman, lekin shunda ham $10,000 dan ko'p daromad topganman. Bu hozir topga chiqqan modellar. Hop, hozir menda qancha pulim bor? Mana bu raqam, lekin bu raqam hammasi yuan emas. Buni 10 ga bo'lasizlar, chunki bu yoqda to'g'ridan-to'g'ri yuanga emas, qanaqadir o'zini tokeniga sotiladi. Mana bu raqamni 10 ga bo'lsanglar, 4128 yuan bo'ladi. 4128 yuan bizda $604. Ya'ni meni o'sha xos saytimda, profilimda $604 pulim bor. Men buni Alipay'dan yechib olsam bo'ladi. Hop, keyingisi dunyoning eng katta saytlaridan biri turboscoot.com hisoblanadi. Bu yoqda mana narxni ko'ryapsizlar. $1116, chunki juda ham ko'p mehnat ketadi buni yasash uchun. Bilmayman, bir oydan ko'p vaqt ketsa kerak. Mana ko'ryapsizlar, $999, $149. Bu hammasi hozir ayni vaqtda topda turgan 3 ta modellar. Mana qaranglar qanaqa. Hammasi sifatli va hammasi mana texnologiyaga oid modellar bo'lib yotibdi. Hop, keyingisi cgtrader.com. Bu yoqda o'yinlar uchun, ishlab chiqarish uchun juda ham ko'p modellar bor. Turboscoot raqobatchisi. Bu yoqda ham narxlar nisbatan arzonroq yuradi, lekin bu yoqda ham o'zingizlar belgilasanglar bo'ladi. Qaranglar qanaqa 3 ta modellar bor. Bu hammasi bunga ko'p mehnat ketgan. Ya shuncha aytdim-da men boya, ana 3D-ru bu sizlarni o'sha tezroq daromadga kirishlarga yordam beradi. Bu уже professional saytlar. Hop, bitta profil obzor qilib beraman. Mana bu akkaunt bir necha yillardan beri men buni kuzatib boraman. Mana bu yoqda qaranglar, $566 ga butun bir boshli oilani yasagan. Mana qaranglar nimalari bor. Mana chaqaloqlari bor. Bu multfilm uchunlar qilishganda. Hop, endi buni masalan sotuvi. Qarang qanaqa modellar bor. Har xil modellar bor. Mana oxirgi sotuvlardan bu hammasi ko'rinmaydi. Bu faqat sotib olgan odam baho berishi mumkin. Mana bu 3 ta modelni $188 ga sotgan. Bu $198, bu $188. Mana bu model $99. Mana ko'ryapsizlar. Va buni $300 ga sotgan ekan. Buni hammasi 3 ta modelingdan pul topishni bitta yo'li, boshqa yo'llari ham bor. Lekin aynan shu yo'lda ketmoqchi bo'lsangiz, siz juda ham ko'p model yuklashingiz kerak. Chunki bitta model bilan ertasi kuni katta pul topa olmaysiz. Bu istisno. Lekin siz modellar sonini ko'paytirsangiz va ularni har xil platformalarga yuklaydigan bo'lsangiz, sizda har tomonlama sotuvlaringiz oshishni boshlaydi. Hop, ikkinchi yo'li buyurtmaga 3 ta model yasash. Masalan, o'zingiz ishlaringizni Instagramga, Fiverrga, Upworkga qo'yasiz, u yoqdan buyurtmalar olasiz va pulga yasab berasiz. Meni tajribamda u $40 dan $2,500 gacha bo'lgan. Uchinchi yo'li bor, bu ishga joylashish. Ishga joylashish bizda unaqa ko'p bo'lmaydi, chunki bizni o'sha bitiruvchilarimiz o'zlari mustaqil pul topishadi. Lekin bizda 3 yil oldin o'qigan Abu Bakr degan bola hozirda Dubaydagi bitta mashhur tuning kompaniyada 3 ta modelchi bo'lib ishlaydi. Mana shu pul topishni 3 xil yo'li. Agar siz ham 3 ta modeling kasbini o'rganib, shu kasbning orqasidan daromad topmoqchi bo'lsangiz, oldin mana bu videoni bitta ko'ring.
yerda ko'rgan ishinglar bizni darsligimizdagi bilimlar hisoblanadi. Ya'ni sizlar darsligimizni tugatib, mana shunaqa ishlar qila olasizlar. Darsligimizda 4 ta mentor qatnashgan. Birinchisi Sanjir aka, 22 yillik tajribaga ega inson, ularda 3 ta modelning asoslari va multfilm uchun, o'yinlar uchun 3 ta modellar yasashni o'rgatgan. Undan tashqari robot 3 ta modelini yasab, uni 3 ta printerda yasashni to'laqonli noldan o'rgatgan. Ikkinchisi Jasur. U yigitimiz yasalgan 3 ta modellarni Substance programmasida noldan material berishni o'rgatgan. Uchinchisi Burxoniddin. Burxoniddin qattiq jismlarni yasab, ularni render qilish va ularni sizlarga tepada ko'rsatgan barcha platformalarga yuklashni o'rgatgan. Undan tashqari AI bo'yicha noldan 3 ta model yasashni ham o'rgatgan. To'rtinchisi Dostonbek degan o'zimiz shogirdimiz. Dostonbek Marvelous programmasida yumshoq jismlarni, kravatlar, mebellarni yasashni va u ham alohida noldan sahna qilib modelni render qilishni o'rgatgan. Xullas, darsligimiz tugatganlardan keyin barcha bilimlardan kelib chiqib, sizlarning yasagan modellarni o'sha men boya ko'rsatgan platformalarda yuklash, pulni yechib olish, hammasini o'rgatganmiz. Fiverrlarda pul topish bo'ladimi, portfolio qilish bo'ladimi, hammasi bizni darsligimizda bitta qilib yig'ilgan. Agar siz mana shu videoni ko'rgan bo'lsangiz, bundan keyin videoni ko'rdim tugmasini bosadigan bo'lsangiz, biz sizga o'zimiz aloqaga chiqamiz.